Betonchi akalarimiz uchun, beton nasos qiziqib yurgan, beton nasos olmoqchi bo'lgan akalarimiz uchun biza Rossiyani emas, Turkiyani emas, naq Germaniya sifatini tavsiya qilamiz. Ushbu beton nasosimiz Germaniyaning eng olg'ir, eng birinchi o'rinda turadigan Pullmeister zavodi. Ushbu uskunamizni, beton nasosimizni narxlari sizlarga qiziq bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqib bog'lanishlaringiz mumkin. Nomerlarimizni pastda qoldiramiz. Biz hozir yana eslatib o'tamiz, Germaniyaning Myunxen shahridagi Bauma ko'rgazmasida biza Xitoyda emas, Rossiyada emas, naq Germaniyani Myunxen shahridagi Bauma ko'rgazmasida ko'rishimiz mumkin. Man qayta qayta ayta olaman, chunki bu sifat, bunaqa sifat dunyoda birinchi o'rinda turadi. Uyaltirmaydi, ishni qiladi, soqqani topadi. Mana shu beton nasosimiz. Bizni kuzatishda davom eting.